Said aka, qarang, halol mehnat bilan oila boqaman deb ko'chaga chiqsang-u, ammo kaltak yegan holatda kasalxonaga yotqizilsang, alam qiladi, to'g'rimi? Albatta alam qiladi, de, tob. O'sha holatda siz qutqaruvchi shifokor rolidasiz, sizni bemoringiz o'ladigan qilib kaltakladi. Bunaqasi ham bo'ldim. Haqiqatda yurakdan alam qiladi, ikki karra. Juda ham qattiq alam qiladi, ukam. Voy, shifokor seni davolashga kelayotgan bo'lsa, sen o'sha shifokorni ursang. Bu mantiqqa to'g'ri kelmaydi-ku. Sog'liqni saqlash vakillariga bo'lgan tajovuzlarni bugun kun ora ijtimoiy tarmoqlarda kuzatyapmiz, ko'ryapmiz. Ba'zi bir aka-ukalarimiz shifokorga, oq xalat kiyib, senga yordamga kelgan shifokorga shunday munosabatda bo'lishing, bu nima degan gap? O'zimizga yordam berish uchun chaqirdik-ku. Bu yerda bizani mehmonlarimiz, ekspertlarimiz, ha, yuristlarimiz, otaxonlarimiz, mahalla raislari o'tiribdi. Lekin bunaqa voqealarni eshitgandan keyin odam chuqur qayg'uga botadi, de, to'g'rimi? Qanaqangidir badiiy narsa emas bu. Kinolarizga o'xshab to'qilgan obraz emas, bu haqiqat. Demak, bugun sizlar bilan tez tibbiy yordam xodimlari faoliyat haqida yurakdan gapiramiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, aziz davramiz mehmonlari, xush kelibsizlar. Bugun yana bir masalani hal qilishimiz kerak. Hayotimni saqlab qolgan xirurg uyqusida hayotdan o'tdi. Bemor o'lsa o'lsin, lekin o'zimizni hayotimiz barbod bo'lishini xohlamaymiz. Qonli ishlamayapti. Yuzlari qon, qo'llari qon. Birdaniga meni itarib tepvordi. Haydovchimni bo'g'ib, boshiga urishni boshladi. Bu kishini o'ylash kerakmi? Biz gapiramiz, o'tamiz, ketyapmiz. O'ldirib yuboraman, xolasi endi popsa qilishyapti. Sizga nima kerak hozir? Mana deputatlarimiz bor. Jonni saqlab qolganini borib yoqasidan oladi, kabinetida uradi. Men talab qilaman, chora ko'rilsin. Bu o'ta ketgan ablahlik. Said aka, yuqorida siz videolarni ko'rmagansiz shekilli, menimcha. Yo'q, men ko'rmadim. Keling, yaxshi e'tiborimiz monitorga qaratamiz. Marhamat. Videolarni ko'rib olamiz. Mana Said aka, bu dengizdan tomchi xolos. Ko'cha kuyda, mayli, endi ba'zi bir ehtimollarga qarshi bo'lishi mumkin. Lekin shifoxonada yana o'sha tez yordam mashinasini ichida men tushunmadim. Shifokorlarni ayovsiz kaltaklanishi bugungi kunda odat tusiga kiryaptimi o'zi yoki ma'lum bir sabablar bormikin? Bu holatlar yuzasidan juda ham ko'p gaplashganmiz, lekin aynan bugungisi barchamizni, teletomoshabinlarimizni qaysidir ma'noda jahlini chiqarishi yoki hayratga solishi mumkin. Shaxsan o'zimiz bordik xodimlarni faoliyat ko'rsatadigan podstantsiyalarga, u yerda aytishlarga qaraganda sizu biz bilmagan sohani ikir-chikirlari bir dunyo ekan. Biz undan umuman bexabar ekanmiz. Ko'rsatuvimiz mehmonlari bor, shifokorlarimiz kaltaklangan. Albatta, videorolikdagi. Ularni taklif qilamiz, ularni o'zidan eshitamiz. Asli voqea qanday yuz bergan? Marhamat. Zilol opa, Mamatovani taklif qilamiz. Marhamat, shifokor. Studiyamizda ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. O'zi bu holat birinchisimidi? Men tez yordamda 20 yildan beri ishlayman. Oliy ma'lumotli, oliy toifali shifokorman. Hech qachon o'ylamaganim shu narsa menga tegishli bo'ladi deb. Qandaydir har bitta hodisamiz shunaqa tajovuzlar hamma har xil hodisa bo'ladi. Sababi turli xil. Lekin menga kelganda o'sha kuni 16 oktyabr kuni tez chaqiriqqa kelganimda, demak, bemor narkotik mastlik holatida bo'lgan ekan. Buni darrov payqamaganman. O'z sabab chaqiruvdan sabab uni kimdir urgan, bizgacha urib, qonga belab tashlagan. U esa aholini avtoulovlariga shikast yetkazishni boshlagan uchun bizani chaqirgan. O'z vaqtida yetib keldik, mashinadan tushib qarasam, mashinalar urib yuribdi u bola. Kapotlariga urib, haqiqatdan shikast yetkazibdi. Demak, u narkotik mast. Narkotik moddalar ta'sirida bo'lgan. Alkogol mast lekin.
Alkogildan bo'lganda bilasizmi, ikkalasi ikki xil narsa. Alkogildan maslih holati bor. Shunasiz-ku bu narsalar. Ha, narkotetski boshqa. U xavfliroq. Narkotetski xavfliroq baribir. U birovlarning mashinalarini pachoq urib yurgani uchun bizani chaqirishdi, ha. Skorini chaqirishdi. Skorini chaqirishdi. Nimaga 02 nima? O'sha mashinaga tushishim bilan birinchi reaksiyam to'g'ri bo'lgan. Nimaga 102 chaqirmadilaring? Biz sizlarga nima yordam bera olamiz agar ular shunaqa qilib yurgan bo'lsa desa, endi qonga belanganini bir chekaga olinglar, olib ketinglar mashinaga osqolib. Shunda ham rahmim keldi. Bemorga rahmim keldi. Ha xo'p, yosh bola ekan, yuzlari qon, qo'llari qon. Hey, oting nima? Bu yoqqa kel. Endi aldasa bo'ladi baribir mast odam. U janjal qilyapti deyapti. U janjal qilib haliga urib yotibdi. Ha, atrofda yurib nima qilib yuribdi. Tabletkalar ichganmi yoki narkotiklar? Ha, uni baribir bo'yniga olmadi. Ertasi kuni kechirim so'rab olib, mashinaga solmadinglar. Uni aldash kerak. Uni masalan yomon gapirsangiz bo'lmaydi, u mast odammi? Aldab, yaxshi gapirib, "Kel, bu yoqqa kel, biz senga yordam beramiz. O'tirma betga, yuz qo'lini kel. Yo'lib bansaga olib ketaman, kasalxonaga olib ketaman sani dedim. U kirdi, gapga to'g'ri kirdi, keldi, o'tirdi. Qo'lingni yaxshilab yuv deb mana qo'llarini, qonlarini yuvatsam, endi u adekvat emasdi. Birdaniga mani itarib tepib yubordi. Sizni tepdi. Mani tepdi. Siz unga yordam beryapsiz. Yordam berib oldiga enkayib shunaqa yordam berayotgan paytimda urib yubordim. Lekin bu bemor ham ayblab bo'lmaydi, u maslih holatida lekin. Ayblab bo'lmaydi. Keyin haydovchim keldilar. Unga tashlanib qoldi keyin. Uni bo'g'ishni boshladi. Haydovchimni bo'g'ib, boshiga urishni boshladi. Yo, uni olib ketaman deganlaringizga shunaqa qildimi yoki olib ketinglar deb shunaqa qildi? Yo, yo, o'zi itak olib ketish uchun shu ishlarni qilyotgandik. Mashinaga olib kirdik uje. Keyingi harakat nima bo'lishini bilmaysiz. U narkotikski maslik shunaqa narsa. Ha, tushunarli. Demak, saytiga qarang. Hozir yuqorida haydovchimiz mashinani himoyalamoqchi bo'ldilar dedilar. Ular yordamlash maqsadida. Aynan shu haydovchimizni ham studiyamizga taklif qilganmiz. Ularni taklaganlardan so'ng shifoxonada yotib chiqqanlar. Keling, ularni o'zidan eshitamiz. Marhamat, Hasan aka Ishmuhammedovni taklif qilamiz studiyamizga. Assalomu alaykum Hasan aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ancha yaxshi bo'lib qoldingizmi aka? Ha, Xudoga shukr, rahmat, yaxshi. U inson sizga tajovuz qildi. Bo'yningizdan bo'g'ibdi. Bu qanday yuz bergandi, bir eslangchi aka? Bu ko'chada bo'ldi. Odatda Izayevga bordik. Endi adresni yaxshi bilganim uchun, ancha yil ishlaganim uchun 20 minut vaqt beriladi, lekin biz 10 minut yetib bordik. Endi borsak, qonga belalgan hammasi, endi bular suv olib kelgandir, qo'llarini yub, apparatni anaqa taqib, doylanya, temperatura odatdagi anaqasini ko'rmoqchi bo'ldilar. Ha. Zilolaxon. Negadir o'zidan o'zi o'tirgan joyda tepib qolsa bo'ladimi? Bilmadim, men tushunmadim o'sha narsani. Keyin, "Ey, qo'y, nima qilasan?" deganimni bilaman. "Sen aralashma, menga yordam qillaring." Olib ketdingiz deyotgani, yordam qillaring deyapti. O'shandan o'zi tushundilar, shu bu narkotik anaqasida bo'lganligini, shokda bo'lganini. Shunaqa vaqtlarda sizlarni kimdir himoya qiladimi? Yo'q, bunaqa narsa yo'q. Qonun yo'q ha unaqa. Yo'q, qonun bor. Bizda daje urushayotib tursin, so'kolmaymiz ham. O'sha borgan kasallarni. Sizlar unga qarshi kuch ishlata olmaysizlar. Mumkin emas bizga. 33 yildan beri yuragimda yonib kelayotgan bitta muammo bo'lgan, aynan shu masalada shuni hozir gapirib beraman. 1989-yilda men o'qishni yangigina bitirgan paytim pediatriya ilmiy tadqiqot institutida navbatchilikda turardik. Bilasizmi, bitta joyga e'tibor berish kerak, O'zbekistonning aksariyat xalqi davlat idoralarida ishlaganda shanba kuni dam oladi. Lekin vrachlar shanba kuni ishlaydi va bundan tashqari bir oyda kamida 2 marta, 3 marta bola chaqasidan yiroq, ba'zilar 10 marta navbatchilikda turadi. Bu majburiy. Ana shu navbatchilikda turgan vaqtimda qabul bo'limiga bitta bolani olib kelishdi onasi. Ismasi 40, uni ko'rib, keyin muolaja qilish uchun, inyeksiya qilish uchun xonaga olib kirib keltilganda otasi kirib keldi. Kayibdi, og'zidan haqorat chiqyapti, bodi kirib shoda chiqyapti. Onamni so'kkandan keyin chiday olmadim. Shunaqa bir tanlovni ostida qoldimki, yoki xalatni yechib chiqib erkakchasiga gaplashishim kerak, yoki bo'lmasam bolani qarashim kerak. O'shanda tishimni tishimga qo'yib, ichimga yutdim, lekin shu yuragimda qoldi, chunki men onamni so'ktirib qo'ygan inson emasman hayotimda. Hasan aka, qarang. Kaltaklanganingizdan so'ng shifoxonaga yotqizildingiz, adashmasam. Qay ahvol dedingiz o'sha paytda? Nah, xonim og'irroq edi. Kalla g'um bo'lib qolgan. Qulog'i qaraqdir yaxshi eshitmaydi. Aha, og'ir ahvolda yotqizilgansiz. Lab yorilgan, tizza shikatchigan yura olmayapman. Aravada olib yurishdi shu anaqa hamma kabinetlarga, laboratoriyalargacha. 16-chi gorbanisadim. Aha, demak ahvolingiz anchagina og'ir bo'lgan-a. Zilol opa, sizda holat qanaqa edi? Ahvolingiz qanaqa edi o'sha paytda?
Çap berib qoldim keyingi nimalariga, urushlariga-yu. Militsiyani chaqirish bilan ovora 5 marta shu 10 minut ichida 5 marta telefon qilganman 102 xizmatiga. Hasan akani qutqarishga harakat qildim, lekin baribir kuchim yetmadi. 22 yoshli bola, lekin juda kuchli. Zilol opa, o'sha qo'ng'iroqlardan keyin ichki ishlar xodimlari kelishdimi? Ular keldi, bitta naryad keldi, 2 kishilik. Ular qarasa eplamaydi, ular gapiga ham kirmayapti. Yana naryad chaqir, 3 ta naryad kelib, 10 kishi bo'lib, bitta balani zo'rg'a navrushnik taqib olib ketishdi. Yo'q, 10 kishi. Zilol opa, qarang, shunaqangi og'ir vaziyatlar ko'rsatuv avvalda o'zingiz aytib o'tdingiz, mani vazifam-ku, yordam berishim kerak deb aytdingiz. Shunaqalar davomiy bo'lyapti masalan. Bobur aka aytdilar, o'sha paytda nomusimga tekkan, masalan, onamdan so'kkanda shu afsuslanganman dedingiz. Sizlarda ham shu afsuslanish holati bo'lgandir. Endi shundan so'ng masalan, shifokorlik kasbiga mehringiz qoldimi? Endi ish faoliyatingiz qanaqa davom etyapti? Yoki o'shundan keyin ko'nglingiz sovidimi bu sohadan? Yo'q, ko'nglim sovigani yo'q, ko'nglim sovigani yo'q. Oldin ham bo'lgandi. Yo'q, oldin to'g'ri kutib olishadi, ba'zan shunaqa jahldorlik bilan, mast holat bilan aytgandek, shunaqa nima bilan haqorat bilan kutib olib, biz tishimiz tishimizga qo'yamiz. Qani bemor? Bemorga birinchi yordam ko'rsatiladi. Lekin qarab turishadi-da, yaxshi. Keyin kechirim so'rashadi, bar ketishayotganimizda kechirim so'rashadi. O'ziga kelaveradi-da bar. Bu yordam uchun bilasizmi, biz necha yillab o'qiymiz. Amaliy ko'nikmalar bizga singdirishadi, qayta-qayta imtihon qilishadi, shu biz yaxshilab nima qilish, yordam berishimiz uchun. Hozir ko'ryapmiz shaharda shunaqangi bir go'zal texnika, ya, mashinalarni kecha prezidentimizni o'zlari mana tibbiyot xodimlari bilan uchrashdilar. Qanaqa dunyodagi butun xalq uchun kerakli o'sha operatsion nimalarni olib keldilar. Va mana katta-katta hamshiralarni uy bilan ta'minlayaptilar-da. Bu tomondan qarang-da, bu haligi bo'layotgan voqeaga afsuslanasiz. Dar haqiqat ajib bir voqealikni eslatib o'tdingiz. Shaxsan prezident tashabbusi bilan ularni nazoratlari ostida tez tibbiy yordam xodimlari umuman isloh qilindi bu soha. Shundan so'ng yurakdan gapiring, vaziyatlar o'rgandimi? Sharoitlar o'zgardimi sohada? Masalan, oldinlari ko'pchilik aytardi, dori darmonlarimiz yetmasdi. Masalan, kunlik dori darmonlar 4 soatga masalan, obedgacha yetardi, tushlikgacha yetardi degan gaplarni eshitganmiz. Hozir o'zgardimi holat? Ta'minotga hozir gap yo'q. Hozir dori darmon bilan mana deb turishadi. Qancha kerak? Mana qancha dori kerak? Mana bir yangi mashinalarimiz, apparaturalarimiz yangi. Bilasizmi, 98-yilda, 99-yillarda avtomashina berilganida sizlarga Damas avtomashinalari ochig'i yaxlardi, u paytda sovuq bo'lardi, yaxlaganda joyida turaverardi, bechora vrach tushib itarib u yoqqa o'tib ketardi, yara tushib to'g'irlab qo'yardi. Shunda do'stim bilan ko'chada kutib o'tirganda kulardik, bechora kasal o'lib o'ldi ma'limchi bu nima qilganda. Hozirgi paytdagi zamonaviy mashinalarni ko'rib, ochig'ini aytganda juda komfort, tez yurar mashinalarni ko'rib havasim kelyapti. Haqiqatan ham davlat tomonidan bu masalaga e'tibor berilyapti. Lekin bizga rivojlanishimiz uchun bilasizmi, qars ikki qo'ldan chiqadi. Faqat davlat beraversa, sharoit yarativersa, lekin ba'zi bir insonlar shifokorlarni ursa, haydovchilarni ursa qanaqa rivojlanamiz? Mashinaga yo'l berishmaydi. Mayli bizga yo'l bermasin, sizga yo'l bermasin, lekin o'sha mashina 2 minut kech yetib qolsa inson o'lishi mumkin. A shunga yo'l bermaganlarni nima qilish kerak? Men adashmasam, o'sha hurmatli prezidentimizga mashinalarni berib shunga masalaga e'tibor berganlarida yo Toshkent shahar hokimi yoki bo'lmasam o'zlari aytgan edilarki, o'sha yo'l bermayotganlarga bir chora ko'rilsin deganda va ijtimoiy tarmoqlarda shunaqa ma'lumot tarqagan ediki, agarda o'sha tez yordam mashinasiga yo'l bermagan avtomashinalarni suratga olib, ularni jazolash haqida bir qaror chiqarilsin degan bor edi. Shu hozir amaldami yo'qmi? Amalda. Vaqt beriladi bizga, e'tiboradi ham vaqt. Olim aka qarang, kecha kuni bordik-da podstansiyalarga. Tez tibbiy yordam xodimlari, shu haydovchilari, endi biz qizil chiroqda o'tmaymiz. Bemor o'lsa o'lsin, lekin o'zimizning hayotimiz barbod bo'lishini xohlamaymiz. O'zimizning hamkasbimiz qizil chiroqda o'tdi, hozir ishdan haydalgan deb aytdi. Aslida shunaqa jahlim bilan aytadi-yu, lekin inson anti o'ladigan bo'lib yotgandan keyin ma'lumki, o'sha insonlar ham baribir riskga borib o'tishadi. Hozir bir qiziq narsani aytaman. Tez tibbiy yordam xodimlarini markaziy call centerga telefonlar bo'lar ekanda, menga shu doktor kerak deb turib oladigan bemorlar ham bor ekan, to'g'rimi? Menga erkak kishi emas, ayol kishi kerak deydigan murojaatchilar ham, bemorlar ham bo'lar ekan. Vaholanki ular o'zi erkak.
Şunaqa vaziyatlı sildan bo'lganmi? 15 ta chaqiriqdan bittasi shunaqa chiqib qoladi lekin. Erkak kishi ayol doktor deb yer. U ko'pincha ayoliga chaqiradi. Ayolni qizg'anadimi? Shuning uchun kak ayol ayolga qaragandek qaraymiz. Bundan jahlimiz chiqmaydi. Assalomu alaykum hammalarga. Bundan 6 oy avval farzandim ichki kasalligi bilan ikkinchi marotaba operatsiya bo'ldik. Uyimizga javob berishgandan keyin farzandim uyda og'irlashib qoldi. Biz Zangiota tumani edik. Unda Damas'la kelardi. Farzandimni uyda pulsutni kuchli og'rudan tikilgan ranadan ichiga chiqib ketdi. Bizga tez yordam anaqasi Damas keldi. Endi u damasam tez yordam ko'rsatadigan doktor jon kuydirib farzandimga yordam bergisi kelyapti. Zudlik bilan meni olib ketdi. Bize yo'lda ketyapmiz, svetoforda, bizda Gentra, bu yog'imizda Cobalt, ikkita damasi siqib kelyapti. Shopir tushdi damas shopiri. Suksh urushib ketdi. Sen odammisan? Mamamni bitta odam bolani farzandni saqlab qolishga jon kuydiribman. Sen qanaqa odamsan dedi. O'ldirib yuboraman xolasi endi popsa qilishyapti. Bu yerda farzand roli o'ynayapti. Lekin hozir mana shu skori yordam pomishlariga hammasiga mana rahmat aytaman. Hozir Sergeli tumaniga o'tdik. Mana chaqirsak uzog'i 10 minut, 15 minutda keladi, jon kuydirib yordam beradi. Qo'lidan kelgancha yordam berib uchurtirib bansilarga olib borishyapti. Rahmat sizlarning ishingizga ham, hammangizga rahmat shunchalik. Farzandlarimiz uchun jon kuydiryapsizlar. Qo'lingizdan kelgancha birinchi tez yordamni ko'rsatib beryapsizlar. Sizlarning vazifangiz, sizlarning shunchalik ishingizdan yordam bergan odamni kaltaklab. Har xil toifali odam, har xil xarakteristik odamlar bor. O'sha meditsinaga o'zini umrini berganlar, dazi turmush ham qurmay, shu o'qish bilan o'tib ketgan. Men doktorlarni bilaman. Faqat xalqimga yordam qilish, boshqa qilish. Endi men taklifimdan chiqmoqchiman. Buni bitta yo'li bor. Yevropalarda, Amerikalarda bizga hech kam joyimiz yo'q. Bizani mentalitetimiz ham hammasini biz qayta tarbiyalashimiz kerak. Meditsina xodimlariga, pajar xodimlariga oddiy bitta yo'l berilish kerak. Bu muammoni yechadi. Ayol xodimalarga ham tajovuzlar, zo'rlanish holatlari ham bo'lib turar ekan. Kirgandan keyin eshikni quflab oladiganlar ham bor ekan. 5-chi, 6-chi, 9-chi qavatlarga ham chiqishadi. Biz pastda o'tiramiz mashinada. Nima bo'layotganini bilmaymiz. Portativni 500 metr bir 1 km atrofda beradigan ratsiyalar bor. O'sha qo'llarda bo'lsa, masalan, doktorni bitta bosadik mumkinni xabar desa, masalan, uchun biz sizga militsiyaga turib beramiz. Unisi ham mayli. Namir kasalli qanaqa apparat kerak bo'lib qoladi. Buni katta chemadan bir 15 kilo chiqadigan toyibitga chiqquncha bularni ham har kuni tepaga chiqib shurganiga tillari osilib qoladi ayol kishining. Qiyin. O'sha ratsiya qo'llarida bo'lsa kichkina portativni, u qimmat turmaydi unaqa narsa. Shunaqa narsa yo'q deb bizadi. Etsa biz shuni tezda olib chiqib beramiz. Bular namir 5 minut tushishi, yana 5 minut chiqishi, o'sha o'zida 10 minut yo'qotadi. A kasal og'ir bo'lsa-chi? Bitta ratsiya qancha ishni bajaryapti? Bitta ratsiya. Ikkinchisi misol uchun GOVD bor bizada, RVD bor, GOB bor, bitta ekipaji, o'sha rayonga bitta ekipaji, masalan, ekstrenni vizit qilibdi, telefon berib qo'yib qo'ysa bo'ladi-ku. Bir haftadan ichida 2 marta napadeniya bo'ldi. Sizlar bodi kameralar bilan ta'minlanmagansizlar hozircha? Yo'q, endi biz murojaat qilganmiz. Nimagadir e'tibordan sal chetroq qo'yamiz shu narsadan. O'zi kasali o'tib ketgan, 1000 yilgacha bormagan. Oxirgi bizani o'zbek mentalitetida tinkasi qurib o'lar holatga kelgandan keyin medikni chaqiradi-da. Keyin hamma aybini, hamma o'limini, bola o'limini, ona o'limini borib doktordan olishadi, kechirib qo'yasizlar. Biz huquqiy davlatda yashayapmiz. Uning uchun sud baho beradi, ekspertiza baho beradi. Lekin bunaqa xizmatda yurgan meditsina xodimlariga qo'l ko'tarishiga, yo'llarda yo'llarni siqib ketishdi, yoqasidanga olib kelgan yordamga bergan odamni urishga biz yo'l bermaymiz. Biz huquqiy davlatda yashayapmiz. Men ishi davomiyligi qancha bo'ladi? 24 soat, soat 8'dan 8'gacha. 8'dan 8'gacha 24 soat. 24 soat. Lekin bizda bu 24 soatli og'irlik qiladi. Boshqa davlatlarda 12 soatli. Ko'p bizani klinik shifoxonalarimizda 12 soatga o'tishgan. Mana hozir men qarab o'tiribman atrofga. Qani shu mutasaddi, shahar skorilarining boshlig'i birorta rahbarlardan bormiz ichimizda. Sog'liqni saqlash vazirligidan birorta mutaxassis bormi? Bizani fikrimizni eshitadigan. Ular bilan telefon orqali gaplashganmiz, lekin muhim majlislarga borligini aytishdi. Biz ko'p gapiramiz, ko'p takliflar kiritamiz, lekin ko'p narsa joyida qolib ketdi. Mana biz keldik, yaxshi niyatlar bilan holatlarni ko'rdik, achinayapmiz, haddan ziyod achinayapmiz. Masalan, meditsina sohasi xodimlariga qo'l ko'tarish bu o'ta ketgan ablaqlik.
Bunu hiç bir narsa bilen gece bulmaydı. Bu gece bugün babatken yok. Nima uchun qonunchilik bo'yicha ularni shunaqangi o'zini tutam etganlar, ularni bir yo'lga solib chiqmaytgacha iloji yo'q. Kim bu yerda o'ta ketgan nima deydi, sansalarlikka yo'l qo'yibdi. Axir biz xalqimiz uchun kurashamiz. To'g'ri asosli ma'lumot beryapsiz, bu tasaddilar qayerda deb. Shu ko'rsatuvni tashkilotchilari menga qo'ng'iroq qilishdi, ikkita telefon berdim. Ikkalasini ham telefoni siz aytganingizdek majlis deyishdi. Bu ham majlis. Bu xalq minbari degan bo'lardim. Yurakdan gapiramiz degan xalqimizning vakillarini muhokama qiladigan masalasi. Demak, uni qayersidir majlisi bundan ko'ra muhimroq ekan. 2021-yilda men akam avtohalokat bo'lgan. Hech qanaqa tirbandlik yo'q. 5 daqiqalik yo'l. Agar tez yordam 3 minutda yetib keladigan joyga 45 minutda kelmagan. Samarqand viloyat Nurobod tumanida bo'lgan voqea. Ular 20 yil ishlar, 30 yil ishlar. Unaqa o'liklarni har kun ko'rganlar. O'likni ahvoli shunaqa ahvoldaki, meni opam shokka tushib qolgan. Xor bo'ldim deb. Ustiga bitta mato yopib qo'yishga qalblar qotib ketgan. Yaramagan. Tez yordam xodimlari qilgan mana shu ish. Yarashmagan. O'lgan inson 45 minut kelmadi. O'lgan insonning ustiga bitta mato yopib qo'yishmagan. Men tushunmayman, balki ular shunchalik tajribalari kuchayib ketgandir, lekin uni ko'rgan odam qanaqa holga tushadi, bilasizmi? Zilola opa, hozir nima deysiz? Bu hozirgi vaziyatda shunaqalar ham bo'lib turadimi? Bo'lishi mumkin, lekin nima uchun bunaqa e'tiborsizlik? Nima uchun? Yana bitta voqea. Toshkentda ahvol yaxshi bo'lishi mumkin, Samarqand shahrida ahvol yaxshi bo'lishi mumkin. Tumanlarda muomala madaniyati yo'q. Umuman nol. Men Zarashon shahrida yashaganman. Bolamni balnisaga olib borish uchun, skori chaqirish uchun bir siz qanaqadir muttahamsizda qo'pol qilmay, shu darajada muomala qilishadi. Muomala madaniyati yo'q, ilm yo'q. Men bitta bolani 3 yil Toshkentga olib kelib, davolatib nevropatolog bo'lib ketdim. Lekin o'sha nevropatolog tashxis qo'yaman. To'g'ri tibbiyot xodimlari deymiz, lekin juda ham kamchiliklar o'zlarida mahoratlarida juda kam. Har qanday shifokorga olib borsam, hozir ham viloyatga men to'g'ri tushunib turaman bolamni kasal nima bo'lgan. Lekin o'sha vrach apparatni ham topib bera olmayapti. Zilola opa, hozir bu vaziyatga nima deysiz? Shunchalik madaniyatsizmi tez tibbiy yordam xodimlari? Yo'q, masalan, chaqiriqqacha bo'lgan o'lim holati deyotdilar-da, bu avtoavariyada murda jasad bo'lgan ekan, demak, bu jasad haqiqatan biza biror narsa bilan yopish iloji yo'q. Bir ikki marta shunaqa narsa bo'lgan, mana bizaga sterilni xalatlar beriladi, bir martalik qo'llanadi. O'sh xalatni masalan bekitib qo'yaman, harakat qilaman. Shuncha vrach bor, odamlar o'tib qaytayapti, koridor. To'g'ri, bu juda ham yomon ko'rinish, ko'rinishda o'zi yo'q, qo'rqinchli. Uni ko'rib qo'rqib ketgan, hamma xushdan ketib qolgan ko'rgan, lekin shuni egalariga ko'rsatish shart. Bu hammasi o'sha joydagi, o'sha holatdagi odamlari o'ylab topishi, masalan, yechimni topishiga. Bular kamera yo'q, beringlar biror narsa, beringlar shuni ustiga. Nima uchun shuni ko'radigan kamera yo'q? Nimaga shuni hisobga olishmaydi? Misol uchun-da, bu faqat Toshkentni yaxshilayapmiz-da, viloyatdagi ahvolni borib, siz ish yuzasidan borib qoling, qo'rqib ketasiz, qaytib chiqasiz, kasalingiz bilan davolatmay chiqasiz. O'sha vrach turishiga qarab, muomalasiga, qo'polligiga o'zi tamom bo'lgan stressda. Lekin bugungi kunda insonlarni davolaydigan so'z, men tekshirtirishga borishga qo'rqaman, depressiyaga tushirib tashlayapti. Tashxis qo'yib tashlaydi. Qanaqa bitta iliq so'z bilan seni holating yaxshi degan gap eshitmadim hech qanaqa vaziyatda. Akam butganiki onamni olvordim-da qaytarib uyga borib qo'ydim. Shunaqa depressiyaga tushirib tashlashyapti. Umid yo'q, umid berish kerak. Shifokor vazifasi shirin so'z. Psixosomatikani esdan chiqarib qo'yishga. Mana allergiya deyapti. Men turmush o'rtog'im allergiyasi 5 yil allergologlar davolasha olmadi, lekin psixologiya bilan davolandi. Chunki insonning ichida nuqsoni illati bo'ladi. Insonning ichida qalbida og'rig'i bo'ladi. Har bitta kasallik yechimi ichidagi o'sha darddan keladi. Lekin psixosomatikani vrachlar vobshe unutib qo'ygan. Lekin tibbiyotda psixosomatika o'rgatiladi. Shu ko'chada sandiroqlab, hamma yog'i qonga botib yotgan odamni oldiga kimdir skori chaqirgan. Endi bizada bitta huquqiy salohiyatni yetishmaganligini shundan ko'rish mumkinki, shu odam o'zida emas, yo psixotrop modda iste'mol qilgan, yo alkogol moddani iste'mol qilib, qon holatda ko'chalar ko'yida yuribdi. Demak, unga tibbiyot xodimlarini chaqirishdan oldin ichki ishlar xodimlariga qo'ng'iroq qilish kerak. Ular birgalikda kelib, ularga qonuniy chora ko'rish kerak edi-da. Haqiqatda bular jabrlanishdi. Bularga nisbatan tan jarohati yetkazildi. Bu borada O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksida
tegishli moddalar bor. Moddalar bilan tartibga solingan. Endi hozir aytayotganki, hech kim ularni himoya qiluvchi mana Bobur akam aytib o'tdilar, qanaqadir tartibga solinadigan yana bitta yo'riqnoma bo'lishi kerak. Mana shu uchun gapiryapmiz. Mana siz ham gapiryapsiz, bular ham shu gapni gapiryapti. Biz bugun ertaga ishlaydigan odam, xalqimizning xizmatida tez xodimida endi haligi 65 yoshda kaltak yesa shunaqangi haligi mana xulqi, atvori yo'q, tarbiyasi yo'q o'sha odamdan deb o'sha alkash bo'ladimi, mast bo'ladimi? Lekin bu kishini dardini eshiting. Bu kishi aytyapti, nimangiz yo'q desek, ha bizaga bitta ratsiya yo'q deyapti. Mana bizaga alo, tez yordam kerak yoki kasal 5-chi etajda, kasal 10-chi etajda deydigan. Bu kishini o'ylash kerakmi? Biz gapiramiz, o'tamiz, ketyapmiz. Sizga nima kerak hozir? Mana deputatlarimiz bor. Bu kishi bilan oqsoqollarimiz boshqa bir dunyoga kirib ketdilar. Skori xodimini shunaqa qilgan odamgacha haqiqatan ham jazosini kuchli berish kerak edi. Bu borada gapirib o'tishdi. Endi bularni hozir mana yurakdan gapiramiz degan ko'rsatuvlarni ko'rib ham o'zi biron bir xolisona fikr paydo bo'lsa kerak ularda. Bundan tashqari bularni hozir aytyapsiz, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksida tegishli moddalar bo'lib, 104-chi modda, 109-chi modda, 105-chi moddalarda shunaqa narsa bandlarida ko'rsatilganki, agar xizmat vazifasini bajarish chog'ida o'sha shaxsga nisbatan tan jarohati yetkazish yoki tajovuz qilish alohida bandlar bilan belgilab og'irlashtiruvchi holatni keltirib chiqaradi. Men sizlarga hozir shuni aytib o'tmoqchi edim. Tushundingiz, sizga katta rahmat. Qonunda bor shu narsa, yo'q emas. Qonunni bandida ko'rsatib o'tgan. Kech bo'lganda gapiramiz. Faqat bir narsa bo'lib o'tgandan keyin gapiramiz. Holat hammamizni qiynayapti. Mashinalarning tirbandligi qiynayapti. Lekin bitta narsani o'ylaylik. Qancha kuymaylik, buni foydasi yo'q. Nega? O'sha yo'lni tuzayotgan, shuni tashkil qilayotgan mutasaddilar bor. Hozir mana kechki to'rdan keyin ko'chaga chiqing, o'tib bo'lmaydi mashina. Shunaqangi yo'llar tirband. Qanday qilib skori bilan pajarniga yo'l beradi? O'zi chiqmayapti mashina ko'chaga. A buni o'ylash kerak. Qurilish qilinyapti, lekin stayankasi qurilmayapti. Tirbandlikka olib kelib qo'yapti. Mashinalar ko'payib ketyapti. Hammasini bir Toshkentda joy qolmadi. Shunda promnasil qilib olishadi, daraxtni kesishadi, ertasiga qarasa juddom chiqib turibdi. Stayanka yo'q, bog'cha yo'q, taklif. Bizani haydovchilikka o'qitganda, mediklarni bizaga shopirlikka o'qitayotganda, meditsina xodimiga, o'sha operativligiga yo'l bermagan pravasi 1 yil 2 yilgacha mahrum qilish kerak. Bizaga mana tarbiya orqamda medik sirenani yoqib kelyaptimi? O'nga olaman. Yonimdagi mashinalarni siqib chiqarib tashlayman. Bergin bunga yo'l deyman. Yo otayni yo onayni umrini saqlagani ketyapti. Mana shu yo'l bermagan boyvachchalarni shu ota-onasini qutqargani ketayotgan ham bo'lishi mumkin amnaqalarni. To'g'ri to'g'ri olma ket. To'g'ri to'g'ri. Endi bu birinchi. Ikkinchidan bularga bodi kamera qilish kerak. Besh qo'l barobar emas. Medik yomon, medik yomon. Mediklarni ichida bittasi yomon bo'lishi mumkin. 99-ini yomonlab yubormanglar. Unaqada biz anaqaga erishmaymiz. Yana ikkinchidan 24 soat har xil asabiga tiyadigan odamlar ham bor. Shularni ham chidashadi, yutishadi. Endi qarang, haqiqatan o'zi kasal o'lim bo'lib qoldi. O'lim bo'lgandan keyin yo o'sha tug'ish paytida yo kasallik paytida kim uradi? Borib ani o'sha lichena qilib jonim bilan kurashib, ter to'kib jonini saqlab qolganini borib yoqasidan oladi, kabinetida uradi. Bunga qattiq chora ko'rish kerak. Mana chet ellarda bitta medikka qo'l ko'tarsa 10 yilgacha ketadi. Endi bu u ham kimnidir bolasi, kimnidir qizidir. Mana ham ikkita qizim medikka o'qigan. Misolida siz ham farzandlaringiz yo shopir bo'lishi mumkin. Shopir yoqasidan olsa, medikka ursa, keyin yaqinda yana bitta medikka himoya qilib chiqqanman. Qaysidir joy yetmayapti mediklarga. Shuni ham eshitdikki, mutaxassis kam. Qaysidir deputat tanishi orqali hokimiyatdan va ayrim uyushtirib turib, joyini olib qo'yish masalasini deputat olib tashlashga qo'yibdi. Deputat medikka olib tashlashga haqqi yo'q. Birinchidan uni kamchiligi yo'q, boshqasi yo'q, joy talash bo'lyapti, oylik talash bo'lyapti. Nimagaki mediklar mana tashmiyda bitirib chiqyapti-da, joy uchun kurash ketyapti. Mutaxassislarni yaxshi ishlaydiganini bo'rt qilib yuboryaptidan yuqorida tanishi bor odamlar qo'yib qo'yibdi. Mana shuning uchun ana o'qimagan pul evasiga o'qiganlar buni ham biz tan oladigan paytimiz keldi. Haydovchi kalta yesa, doktor kalta yesa, borib bloger kalta yesa, ichki ishlar kalta yesa, MIB xodimlari kalta yesa. Bu
Oğlum aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hozir Nasim aka siz chatdan chidomasdan chiqdingiz. Qonun loyihalarini taqdim etinglar marhamat. Nima qilishimiz kerak? Tez tibbiy yordam bo'yicha asosiy yo'lakchi bo'lish kerak va bularga yo'l bermagan haydovchilarga qattiq jazo ko'rinish kerak. Qattiq jazo ko'rinish kerak. Nimagaki inson taqdiri yotibdi. Kimdir onasi yo qizi farzandini bular jonini saqlagani ketyaptimi? Yo'l berilish kerakmi? Yo'l berilish kerak. Olim aka, olim aka, gapingizni bo'lib qo'ydim. Men Turkiyaga bo'ldim, Dubayga bo'ldim, Rossiyaga necha yillar. Da, skoro pomosh kelgan vaqtida tez yordam. Avtomatikki odamlar o'sha mashinalar chekkaga oladi o'zini. Bizlarda bunaqa narsa yo'q. Tez tibbiy yordam xodimlariga qanaqa yordam bera olamiz? Bir necha yillar oldin qonun loyihasini taqdim qilgan ekansiz. Yana shijoat bilan kelinglar, yana taqdim qila olasizlarmi shu narsani? Bilamiz. Ko'p kamchiliklar agar xalqni rozi qiladigan qarorlar chiqarmasak, mulozimlarni himoya qiladigan qarorlar chiqarib yotishibdi. Xalq norozi bo'lsa, senatga yo majlisga yo sudga bora olmaydi. Shular jinoyat qo'zg'alatiladi. Ana shundan adolatsizlik bo'lib ketyapti. Adolatni biz xalqqa ichida mana bu otaxonning gapiga, mana bu sinimning gapidan kelib chirib qonunlarni xalq uchun to'g'rilashimiz kerak. Mulozimlar uchun emas. Ana shunda biz deputatlarning obriga oshishi mumkin. Hop, olma ka. Ruxsat bersiz. Yo'qdan 1 minut iltimos, mana eshiting, bitta mavzu qop ketdi. Yo'l mavzusi qop ketdi. Bitta yo'lda 1 oyda 3ta yosh yigit, navqiron yigit yo'lni torligi tufayli o'lyapti. Hech kim yo'l mutasaddilari jazolanmayapti. Hokim kelib muammoni hal qilmayapti. Ko'zini yumib olgan muammoda. Muammo avariyani asosiy sababi bitta tunnelga skor pomish bitta o'zi sig'adi, pajarni mashina ham bitta o'zi sig'adi. Siz borib Nurobod tumanidagi yo'lni ko'ring. Siz deputatman deb televizorga chiqasiz, borib Nurobod tumanini tekshiring. Nimaga u yo'lni tekshirmaydimi? Mas'uliyat yo'qmi? Nimaga mas'uliyat? Men hozir talab qilaman. Chunki pajarniga o'sha tibbiyot xonimasi mashinasiga yo'l kerak. 14 kunda bitta tochkada 3ta avariya bo'ldi. Hech kim so'ramadi. Muammo yerda edi. 45 minutda kechikkan pajarni mashinasida emas. Muammo yo'lda edi. Nima uchun o'shani hokim ham hech kim ham prokuror ham borib, "Men bu yo'lni kengaytiraylik, 3ta odam o'lib ketdi" demadi. Chunki bola chaqasini shunaqa harom yo'l bilan boqishga maqsad qilganlarni hech kim tekshirmaydi. Yo'lni kim tekshiradi? Qani yo'l rahbari kelsin. Men akam o'lib ketdi o'sha yo'lda. Misol keltiraman. Qani kelsin, javob bersin. O'limga sabab yo'lni torligi. Bo'lmagan gaplarni gapirib, qolashtirib, televizorda bunaqa qilgandan ko'ra chora ko'rish kerak. Nimaga o'sha yerga chora ko'rilmadi? Men talab qilaman, chora ko'rilsin. Mana, opajon, xuddi narsaga Bobur aka va'da bera olasizlarmi yana qonun loyihasini taqdim qilishga? Yo'l tor, hamma chidaydi. Nimaga yo'lni kengaytir? Kistaga tiqqan pulni qaytarib berdim, hech kim so'ramayapti. Nimaga talab qilmayapti? Prokuratura xodimi, men akam o'lgan kuni men turib gapiraman. Prokuratura xodimi Samarqand viloyat Nurobod tumani, men akam o'lgan oshiyapti. Unda yurak yo'qmi? Unda ota-ona yo'qmi? Oshiyapti, tushunyapsizmi? Mani onam mug'ayib o'tirdi, arizaga topshirgan. 3 soat kutganman men. 3 soat. Men borib janjal qilmaganman. Qonun haqida gapirasiz, borib ta'minlab qo'ying. Toshkent haqida gapirmang, viloyat haqida gapiring. Zarashon shahridagi tibbiyot ahvoli haqida gapiring. Men Zarashon shahrida farzandimni dunyoga keltirganimda ginekologiyadagi qo'pol muomala bilan Samarqandga borib, bunaqa yaxshi gapiradi deganman. Balamni 40 kun tuzatolmang, bitta kindiki davolalmagan. Muammoni gapirmang deysiz. Qani bloger bo'lsangiz, Nasim Xolib chiqing. Borib Nurobod tumanidagi tor yo'l to'g'irlang. 3ta o'lib ketgan jabrdiydaga borib boqing qani. Blogerlarimiz boradi. Yosh-yosh yigitlar, hammasi yigitlar, endi uylangani bor, kecha uylangan. Yo'l uchun bo'ldi, yo'l. Men bunaqa turish kerak. Ikkinchi mashin o'tmaslik kerak, chunki bu yoqdan 1 metr, bu yoqdan 1 metr kesib tashalgan, yib qo'ygan ochlar. O'sha nimaga hokim qaramaydi o'sha yerga? Qani kim ko'zini yumib o'ta hamma? Hamma chidaydi. Hozir menga qarayapsizku, yo'l muammolari qilyapti. Chidaydi hamma. Chidaydi. Taraflarni olaman, chunki haqiqatni yurakdan chiqyapti. Dard bor. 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 Svetofor yo'q joyda bolalar o'lgani, xuddi bilan akasi o'lgan joylarda sessiyada kerak bo'lsa svetofor, kerak bo'lsa yo'lakchalarni biz uzaytirish bo'yicha qarorlar chiqarganmiz. Lekin tumanda haqiqatda ularni deputatlari Samarqandmi qatsizki? Nurobod. Nurobod tuman deputatlari sal faol bo'linglar, tiriroq bo'linglar. Sizlarning kallanglarni olib tashlamaydi. Sessiyaga qo'ysanglar, kerak bo'lsa svetofor, kerak bo'lsa yo'lakcha qurish bo'yicha ichki ishlar. Yo'l standarti yo'qmidi? Yo'l standartiga nima hech kim tekshirmadi borib. Savolingizga javob berishga harakat qilaman. Televizorda gapiradi hamma. Qani standart? 2 yil bo'ldi. Biz ko'zimiz bor-ku. Azgina eshiting iltimos. Men sizni dardingizni tushunaman. Odam inson o'zini yaqinini yo'qotganini hissiyotini men tushunaman. Aybdor emas-da bitta yo'l muammo.
sizni hissiyotingizni men tushunaman inson sifatida. Lekin boshqa tomoni borki, men Toshkent haqida faqat Toshkentni yaxshi ko'rganim uchun yoki o'zim Toshkentdan bo'lganim uchun gapirmayapman. Mani vakolatim doirasi Toshkent bilan tamom bo'ladi. Oliy majlis deputati hatto Qusharboyev ham o'zini hududi bilan chegaralanib qoladi, lekin ularda imkoniyat kengroq. Shuning uchun erinmasdan hamma joyga borib yuradi. Siz saylagan deputatlar bu. Aynan sizni yoningizga oladigan, o'sha masalani olib chiqadigan insonlar bor. Men bekorga amakimga e'tiroz bildirganim yo'q. Biz o'zimizni imkoniyatlarimiz haqida bilmaymiz, o'zimizni haqqimiz haqida bilmaymiz. Marhamat murojaat qiling. Agar ular befarq bo'ladigan bo'lsa, mana minbarga kelib eting. Mana palonchi deputatga murojaat qildim, mutlaqo ishlamayapti, befarq bo'ldi deb xuddi amakimga o'xshab har bitta tanqid o'zini nimasi bo'lishi kerak, egasi bo'lishi kerak. Chunki murojaat qilishim shart emas, ular oyligini olyapti. Ularning vazifasi tekshiruvchi odamlar bo'lishi kerak-ku. Deputat Toshkentdagi masalani hal qilmaydi-da, tushunasizmi? Respublikani deputatlarni boshqaradigan qani mutasaddi ko'rsatadi. Endi bu masala chuqurlashib ketamiz. Men sizning savolingizga javob berdim deb o'ylayman. Endi qarang, o'zimizning mavzuga qaytadigan bo'lsak, ozgina og'ir bo'lib turinglar. Gapimni, fikrimni oxirigacha gapirib bo'ling. Kecha bitta inson dunyodan o'tdi. Men sizlar bilan hozir shu yerda gaplashib o'tirishimga sabab bo'lgan, hayotimni saqlab qolgan xirurg, professor, doktor Novak ismini aytmayman. 75 yoshida uyqusida hayotdan o'tdi. Ukasi bilan gaplashganimda kecha jarrohlik qilgan, amaliyot qilgan, kasal bo'lmagan odam degan. Men aytmoqchimanki, tibbiyot xodimlarini besh qo'l baravar emas. Shunaqangi bir fidoiy insonlar sababli to'g'ri yetdik. Tug'ilishimizdan tibbiyotxonada tug'ilamiz va umrimizni oxirida ham shu yerda o'tamiz. Shuning uchun, aynan shuning uchun hurmatli prezidentimiz bizani davlatimizni ijtimoiy davlat bo'ladi degan bir prognoz beryaptilar. Ijtimoiy davlat deganda asosan ta'lim bilan tibbiyotga e'tibor beriladi. Chunki bizani uzoq yashashimiz, sog'-salomat bo'lishimiz, sifatli xizmat olishimizga ijtimoiy davlat bo'lishimizga sabab bo'ladi. Endi bo'yi yana gapimga qaytamanki, qonunlar bu jonli narsalar, bu tosh emas. Bitta qilindimi, 100 yil o'zgarmi? Chunki texnologiyalar o'sib boryapti, dunyodagi jamiyat o'zgarib boryapti. Ko'ryapsiz bo'layotgan jarayonlar. Shunga moslashgan holatda qonunlar o'zgarib borish kerak. Shuning uchun eng asosiy mujda boshida aytganim, bizani deputatlarni immuniteti bor, bizani huquqimizni himoyalaydigan immunitet bor. Bu qonunda ta'kidlangan. Sud xodimlarini himoya qiladigan va ichki ishlar organlarining xodimlarini himoya qiladigan qonun bor. Mani taklifim, tibbiyot xodimlarini o'z vazifasini bajarayotgan davrda shunaqangi tahdid yoki bo'lmasam urush, so'kish holatlarini oldini olayotgan siz aytganingizdek qonunni sal kuchaytirish kerak mas'uliyatda. 2-3 ta odamni noto'g'ri shunaqa qilgan harakati uchun jazolangani haqida ijtimoiy tarmoqlarda jurnalist va blogerlarimiz yordamida ma'lumot beradigan bo'lsak qolganlar o'ylab qoladi. Mumkin emas ekan. Xotinim bilan urushganim yoki kimdandir rahbarimdan gap eshitganimni alamini shu doktordan olishim bu uslub emas ekan degan xulosa chiqaradi. Shuning uchun men yana qaytaraman. Hurmatli vazir, sog'liqni saqlash vaziri Bekzod Musayev ancha taraqqiyparvar inson. Uni ko'p tanqid qilishadi, lekin yosh, shijoatli va ancha o'zgarishlarni xohlayotgan inson. Shu insondan men iltimos qilardim. Kerak bo'lsa Oliy Majlis deputatlaridan va shu siz aytganingizdek mutasaddi shunga mas'ul bo'lgan insonlardan iltimos qilamiz. Shu loyiha tayyor holatda menda turibdi. O'tpotini zamonga qarab moslashtirgan holatda qabul qilish kerak va vrachlar, faqat tez yordam emas, barcha vrachlarni o'zini faoliyatini davomida tahdid yoki bo'lmasam urush holatlarini oldini oladigan qonun chiqarish kerak, qonunni qat'iylashtirish kerak. Tamom, shu bilan bu masalaga qaytilmaydi. Yashang Bobur aka, qarsak qani chapak. Yo'l muammosini bartaraf etish uchun maxsus yo'l ajratish kerak. Undan tashqari masalan bularga o'zi kameralar bilan ta'minlanish kerak va undan tashqari o'zligini himoya qilishligi uchunmi, masalan, qanaqadir spreylarmi, elektroshokerlarmi ta'minlanish kerak bular ham? Albatta, bularga kerak. Loyihasini taqdim qilasizlarmi? Va'da berasizlarmi shunga? Endi bitta masala, hozir 1 minutga. Shu uchun keldik, taklifi mashhur juda bir chiroyli gap gapirdilar. Bu gap bizani ham quvontiradi. Nega? Biz bu yerga kelganimiz bekormasligini sezdik. Lekin bitta iltimos qo'shimcha shu Bobur akamlarga. Hozirgi biz gapirgan takliflar, e'tirozlar, iltimos sizdan qat'iy, faqat men uchun emas, respublikada
qanchadan qancha keksalar uchun iltimos yordam qiling. Order bilan bo'layotgan kasalxonalarning ahvolini, order berish yo'nalarini, keksalarga bo'lgan munosabatlarini biz ko'p gapiramiz, har doim ko'p gapiramiz, lekin hech narsa qilmaymiz. Iltimos sizdan, mana bu yoqqa kelganimizning maqsadi ko'nglimizdagi shu gaplar sag'al yozilsa, biz ham odamlarga o'xshagandek bo'lsak. Lekin shunaqa holatlar bor, keksada mensimatgan joylar bor. Endi uni shaniga o'ziga mal, o'sha yoshga yetadimi yo'qmi? Lekin kim bizani himoya qiladi? Prezidentimiz va sizlarga o'xshagandek bo'tadilar. Shuncha iltimos, qattiqroq kirishinglar. Bu narsa hol bo'lmasin axir. Menga ma'qul bo'lgani Bobur akamni gapirgan gaplari haqiqatdan ham qonun darajasida, deputat darajasida. Mayli ularni doirasi kichkina bo'lsa ham, olmagamni ham doirasi kichkina, lekin kichkina emas, katta. Mani butun dunyo eshitdi. Man aytmoqchi bo'lgan gapim, bu hozir singlim baqirib, mana butun respublikaga chiqqan deputat. Man aytmoqchi bo'lgan gapim, olmaka. Natijaga erishgani keldik. Natija kichkina doira bo'ladimi, katta doira bo'ladimi? Bobur aka, sizlarga katta rahmat, minnatdorchilik. Haqiqatdan ham siz aytgan fikrlar, otaxonimiz aytgan fikrlarga jamlab turib, birgalashtirib hali kuchga kirsak birgalikda hammasi joyida bo'ladi azizlar. Hammasi joyida bo'ladi. Xudo xohlasa yaxshi niyat qilamiz. Yuqorida ajoyib bir fikrni ta'kidlab o'tdilar. Biz tug'ilishimizdan to o'lgunimizga qadar shu insonlarga murojaat qilar ekanmiz. Shular bizni ko'makchimiz, bizni yashashimizga yordamchilar ekan. Demak, ularni hurmat qilishimiz kerak. Himoya qilishimiz kerak. Himoya qilishimiz kerak va biz va'da beramiz, shaxsan o'zimiz televideniye va deputatlarimiz bilan birgalikda qonun loyihasini ishlab chiqamiz. Masalan, yo'l borasida yo'llarda maxsus yo'l yaratishlik va undan tashqari ularga bazi kameralar bilan ta'minlashlik va ularni o'zini himoyalash uchun qanaqadir vositalar bilan ta'minlashlik uchun qonun loyihasini ishlab chiqamiz va albatta taqdim qilamiz, xudo xohlasa. Bular zo'r bo'lishi uchun yaxshi pul berish kerak. Ibn Sino bobomiz aytganlar bilan yaxshilab o'qituvchilar bilan shifokorlar boy bo'lish kerak. Biz yana ko'rsatuv qilamiz, otaxon. Sizni ham chaqiramiz o'sha paytda. Qonun loyihasini taqdim qilamiz va shaxsan o'zimiz yurakdan gapiramiz, jamoamiz bu narsani nazoratga olamiz, qayta tashkil qilamiz. Shu o'rinda xulosaviy bir fikrim bor. Ko'rdik, gaplashdik, besh qo'l barobar emas, lekin baribir ham bular bizga ko'mak bergani keladi. Hurmatli bemor, hech qachon unutmang. Siz bizni bemorimizsiz, klientimiz, mijozimiz emassiz. Biz sizlarga yordam bergani boramiz, xizmat ko'rsatgani emas, tez tibbiy yordam ko'rsatgani boramiz. Shuni hech qachon unutmang. Kelgusi efirlar orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.